Aziz obunachilar, bugungi Turkiya Urganch shahri Avtoshkola yanida ikki qavatli binomizni birinchi qavatida do'konlik ofislik qilaman degan mijozlar uchun bir xonali kvartiramiz jihozlar bilan sotib olishga qilib beramiz. Yana eski notarius ham sotib olib qo'yilgan. Shu bo'lmasa Toshkent ko'chasi, xullas, Toshkent 12 ikkinchi дом da joylashgan ekan. Shu birinchi yo'lak, ajoyib joy ekan bular, manzarasini qarang. Endi ikki o'g'li bor ekan, shunga salgina ulug'roq ikki xona oljak ekan. Endi oilaviy sharoitdan kelib chiqib, nodimiz bizlarni shu qo'ldan kelgancha reklama qilib, обзор etib, mulk egasini nomerlarini qo'yacak. Bino obunachilar, podyezdimiz bir, ikki, uch podyezdni автопарковка berimiz. Yana go'shtdan bolalar hammasi bor ekan. Esa chollar bilan tushuntirib o'tsak, hurmatli mijozlar, kvartalni to'liq tushuntirib o'tsak, ajoyib joy, ikki qavatli binomiz birinchi qavatida. Qo'ldan kelgancha bizlar ham yordam etibmiz, hech qanday reklama plan olamiz to'g'risida ish qilib. Ikki farzandi bor ekan, shu kvartirasini kengaytirajak ekan. Oynalar o'zgargan, aqua oyna, reshotkalari bo'lgan. Bu endi xohlasangiz ofis qilsam bo'ladi. Shu yurtni hamma o'zi qoladi ekan. Bu yerda ikki farzandi bor, xullas, o'zi fayzli joy ekan, o'zim ham yoqdi. Shkaflari bor, bu yerda ovqatlanish uchun ustallar qo'yilgan, televizorlari, ventilyatorlari bor. Eshiklari o'zgargan, главный eshiklari. Санузел larimiz, stollar ham bor ekan, Royal firmaniki. Oshxonamiz ham bu yerda, холодильник imiz, мойка miz, kir bor, gaz plitamiz bor. Bu tomonniki o'zgarman. Xohlasangiz bizlarga bog'laning, xohlasangiz mulk egasi bilan bog'laning. Ish qilib, nodimiz telefon ishlaman 90 079 22 01 bilan aloqa chiqaverasiz. Mulk egasi shu obunachilar. Lokatsiyasini kelsak, Vodnik avtoshkol, narxi 265 million so'm. Hisoblanasizlar, qo'ldan kelganchalik shu videorolikni maksimalnicha odam bilan zarur so'rab bo'lgan odamlarga qo'ldan kelganchalik обзор qilishni поделить etib bergan degan umiddamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.